Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Aksiya qilishda davom etamiz. Bu safargi videomiz dona dona emas, полный обзор bo'ladi. Bir chekkadan tanishtiramiz. Eniga 3,5, bo'yiga 3,5li ikki qavatli darvozamiz. 10 millionlik darvoza, 10dan oshiq ham o'zi. 11 million darvozani 9 million aksiyaga berib yuboramiz. Eniga 3,5, bo'yiga 3,5, лист lari 1 2, aylanib atrof o'nli швеллер, ichlari 6 ga 6 profil, ishlarimiz sifatini chiroyli ko'rsatib o'tay. Xudo xohlasa, bular modeli o'tgan, eski, aybi nuqsoni bor darvozalar emas. Xudo xohlasa, darvozalarimiz hammasi sifati, boshqasi hammasi zo'r, orqa oldini bir xil qilganmiz. Mana uyimiz ham, mana, eniga 2, bo'yiga 2,5, buni 2 millionga berib yuboramiz. Mana uyimiz eniga 3,75, bo'yiga 4,10. 20 millionlik darvozani 8 millionga berib yuboramiz. Biri 8dan ikki qavat, aylanib atrof o'nli российский швеллер. 8ga 4 1,7, 6ga 4 1,5, biri 8dan ikki qavat bo'lgan. Orqamizdagi mana trendni berib o'tgan darvoza ham aksiyada, mabodo bu ham. Birinchi buni ishimiz sifatini bir ko'rsatib o'ting. Hurmatli operator, keling, ko'rsating bu ishimiz sifatini. Ko'rishsin. Eng qizig'i, shu darvoza ham o'zi aksiyada. Darvozamizni aybi nuqsoni yo'q. Model o'tgan darvoza emas. Men bu darvozani bir chekkadan tushuntiraman. 12ga 8 burus 3 sten edi. Darvozamiz orqa ko'rinishi. Как darvozani singani qilib silliq ishlaganmiz. 8ga 8 1,7. Baquvvat. Ishimiz mana sifati 1,8dan 2 qavat. Hatto bu yoqqa keling, operator. 2ga 2 profilimiz uchini qarang. Лист dan o'zidan bukib qo'yilgan, шпаклёвка tiqib qo'yilmagan bunga. Mana eshigimiz mana yopilishi. U haligi краска emas, darvoza emas, краска bo'lgan darvozani ham yopaveramiz biz mana. Bu yoqqa keling. Darvozamiz eniga 3,95, bo'yiga 3,65. Orasiga 8ga 6 1,5, 8ga 8 1,7 qo'yilgan. Tag 12li швеллер. 21 million, 21 millionlik darvoza. 18 million aksiyada berib yuboramiz. Joyiga tushib qolgan odamga aksiyamiz shu darvozani o'ziga, mana shu yerdagi savdo rastamidagi o'ziga amal qiladi. Bu darvozamiz ham eniga 3, bo'yiga 3,5, 6 millionga beramiz. 3,45 ga 3,5 полный ochiladi. Katta texnikasi bor akalarga. 7 millionga berib yuboramiz buni. Eniga 3,80. Bo'yiga 3,5, aynan atrof o'nli российский швеллер, 8 ga 4, 6 ga 4 qalin bo'lgan. 1,8, mana bu yerlari 1,3 шершавый. Лист da bo'lgan. O'zi asli 16 millionlik darvozani 13 millionga buni ham berib yuboramiz. 3,42 ga 3,74. 12 millionlik darvoza 12 million 700 ming so'm 10 millionga beramiz aksiyada. 2 qavat шагрень краска, orqa oldi bir xil. Aylan atrof o'nli швеллер. O'ylamani лист i yupqa deb qalinda bo'lgan. Bunimiz sotildi. Aksiyadagi darvozamizni sotdik. Eniga 3,86, bo'yiga 3,5. 6,5 ga qo'ydik aksiyaga, 6,5 ga sotdik aksiyada buni. Bunimiz eniga 3, bo'yiga 3,5. 15,5 million darvoza, buni ham 13 millionga berib yuboraman. 6 2lik, orqasi 1,8lik, aylan atrof 12lik швеллер bo'lgan. Ochilib yopilishiga e'tibor beramiz. Ishimiz sifatini ham ko'rsatib o'taverasiz. Xudo xohlasa, darvozalarimizni aytyapmiz-ku, срок i o'tgan, modeli o'tgan, aybi nuqsoni bor emas. Pul bo'shatishga joy kerak. O'rniga boshqa darvoza olib tushamiz. Maqsadimiz shu. Obuna bo'lish, like bosish esingizdan chiqmasin. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Bundan da qiziq aksiyalar oldinda hali.